Otdi, yorim o'zi ne qilyapti? Baraka top, tayricha qoldiribdi. Chetda odatdir. Fu, sasishingni. Tavba qildim. Menga qarang, chetdan qarab turma. Bunaqa yurishingiz bo'lmaydi. Bitta ko'ylagim bor, nima, yalang'och yuraymi? Tushunmadingiz, men sizga yordam bermoqchiman. Qanaqa? Men sizga Fox spreyini beraman. Nima qilaman bu dezodorantni? Voy, nima deyapsiz? Bu dezodorant emas, atirni ukasi bo'ladi. Tana uchun parfyum. Dubayda ishlab chiqarilgan, gazsiz. Eng zo'rini aytaymi? Shuni sepasiz-ku, bir kun sizni shundoq quchoqlab oladi. Mana shundan sepay, sizga rahmim kelganini beryapman. Vau, mana bu bolani takoligini. Aka, chiroyimi kuchimi? So'nggi kuchi. Quralay, ko'zi quralay, hali rosa beraman dodingni. Quralay, ko'zi quralay, ko'ramiz hali ahvolingni. Quralay, ko'zi Malika, ko'ramiz hali ahvolingni. Ovqat yeyishlaringiz ham chiroyli. Albatta. Onam chiroyli tuqqan. Ali aka, siz bilan gaplashganimizga atigi bir kun bo'ldi, xuddi uzoq yildan beri gaplashadiganga o'xshayman. Ali. 1 kilo tilla. Ber, vor. Malika, ko'zingni och. Kim bilan gaplashayotganingni bilasan. Bironta bakalashga berishma u ifloslarga. Fu, men sen bilan gaplashdimmi, bo'mish? Shuni sepasiz-ku, bir kun sizni shundoq quchoqlab oladi. Men seni sinagandim. Ali aka, siz qanaqa bo'lsangiz, men sizni shunaqa yaxshi ko'raman. Ketdikmi? Ketdik. Ha? Dugonangizni baxtini ko'rolmayapsizmi? Fogda mana женский varianti bor, Osun degani. Shu spreylardan seping, yuzingiz ham jincha apalab qolibdi. 700-800 marta sepishga yetadi. Birovni baxtiga qovoq ariga kirib kelmang. Yuring, uyimni ko'rsataman. Mana shu meni uyim. Hashamatliligini. Mani qiziqtirmaydi. Man bu konkursda yutishim kerak. Menga такой model bola top. Mani yigitim bor. Вкус ingga ishonaman. Malohatligim, seni uchrashuvga sepib chiqaman. Yigiting rostdan shu yerda turadimi? Shu yerda turardilar. Uylar buzilib ketganmi? Ali aka? Nima xizmat? Ali aka, bizga yordamingiz kerak. A, bo'pti, ketdi, yurish. Shu pidjak kiyib podiumda yurib birinchi o'rinni olishingizga ishonaman. Rosayam красавчик yigit ekansiz. Deganingiz bu yigitimi? Ya! Boyvachcha. Nohaqlik! Nohaqlik bo'ldi! Nima bu ahvol? Shorti kiyib olgan, oyog'ida rezin botik. Aftini qaranglar. Yuringlar, qayoqqa qarayapsizlar? Sizlar qayoqqa qarayapsizlar? Opa, giribmisiz? Ha. Hid bilmayapsizmi? Voy, ha. Ha, shuncha ekanda, fogni hidini bilmayapsiz. Nima u fok? Fog bu sprey, antiseptik vosita emas, atirni ukasi. Dubayda ishlab chiqariladi. Ginneslar rekordlar kitobiga kiritilgan. Hidi bir kunga turib beradi. Вообще qichiq narsa. Yo'q, e? Fogda Osun degani bor. Bu ayollarniki, bu sizga. Opa, qarab turing, hozir результат ini sezasiz. Женский sidan bitta sepib qo'ying. Ha, qo'yag'i ko'rgan ekansan, ashkinoni.